Aytib beraman, ruxsat bersanglar, shu she'r aytib beraman. Bu erkin, telefonga olsanglar bo'ladi, o'zi eslab yurasizlar. Bir tushkunlikka tushib qolgan paytinglarda, depressiyaga tushib qolgan paytinglarda shu she'rni bir eshitsanglar, hayotga, yashashga bo'lgan ishtiyoqinglar oshadi. Ruxsatinglar bilan o'qib beraman Rizqi Hotamova va Shukrona, keyin tugatamiz tadbirni. Uyg'onmagan qancha, uyg'onmagan qancha, bilmaydi hech kim. Saharda uyg'onib ko'z ochdik, shukur. Qora mayiz bilan, novvot bol bilan tinch nonushta qilmoq qanchalar huzur. Ko'rdik charaqlagan bobo quyoshni, goh yozda qiziymiz, goh yashnar bahor. Kapalak raqsini, maysa rangini umrida bir bora ko'rmaganlar bor. Yurib charchadingiz, toliqdingizmi? Noshukurlik qilmang, ozgina o'ylang. Oyoq kiyimi bor, ammo kiyishga oyoqi yo'qlarning holini so'rang. Libosingiz yoqmay jig'ibiyronsiz, kiyim ko'pligidan yotar qalashib. Do'ppi topilar deb jon qayg'usida tentiydi qashshoqlar ushoq talashib. Bolalar uyda g'arib go'daklar zor yurar bir marta ona deyishga. Ikkita issiq non olingda, darrov boring onangizni ko'rib kelishga. Sizni bugun ishdan bo'shatishdimi? Shumi tashvishingiz, shumi muammo? Qarang, o'z uyini bo'shatib qo'yib muhojirlar yig'lar vatandan judo. Orzu havas ko'rmay o'tayapman deb noliyapsiz, balki og'rimayapsiz. Qaydadir ochlikdan qirilyapti xalq, suv deb yig'layapti. Eshityapsizmi? O'g'lingiz topajon, qizingiz shifokor bo'ladi bugun. Uni quchoqlaysiz g'ururga to'lib. Qaydadir bir ayol o'ksib dod solar, bola yo'q beshikka boshini qo'yib. Oxirgi pulni ham ishlatdingizmi? Xudo yetkazadi banda rizqini. Umr tilang, umr tilang xasta bemorlarga siz. Bugun kimlarningdir oxirgi kuni. Bugun kimlarningdir oxirgi kuni. Borga shukur deng, yo'qga sabr qiling. Choyxonaga chiqing, kutar ulfatlar. To'ylarga borasiz, opa, chiroyli bo'lib. Qo'lingizga to'lib ketdi to'y xatlar. Tog' desangiz tog' bor, bog' desangiz bog'. Daryolar mavj urar, har tomon yashnar. To'lib toshib yotar to'kin bozorlar. Kim nima izlasa, yashang, o'shani topar. Doim sergak turing va ahil bo'ling, iltimos, ahil bo'ling. Vatanni avaylang to'rtta tomonda. Yana bir chiroyli kun o'tmoqda tinch baxtiyorlar yurti O'zbekistonda. Rahmat.